Mega Makon Tafting gilam bazamiz o'z ish faoliyatini boshladi. Bismillah deb shunday eshikdan kirganinglarda sizlarni tafting mahsulotlarimizni kutib oladi. Hozir vitrina jarayoni, zavodlardan yukli kelishi ham davom etmoqda. Birinchi qavatdan shundoq ko'tarilganinglarda sizlarni 100 xildan ziyod bo'lgan tafting mahsulotlarimizni kutib oladi. Ko'rishinglar mumkin, juda ham keng assortimentda. Eng asosiysi, gilamchi hamkorlarimiz uchun zo'r taklifimiz bor. Xohlagan mahsulotinglarni zavod narxida xarid qilishinglar mumkin. Assortimentni qaranglar. Bu yana hali to'lmagan holati. Xudo xohlasa, to'ldirish jarayonlari davom etmoqda. 15 furaga yaqin yukimiz tushib bo'ldi, lekin to'lishdan darak yo'q. Hali to'lib ulgurmasidan optimchilarimizga gilamlarimiz chiqib ketyapti. Kimga shu turdagi zavod narxidagi tafting mahsulotlari kerak bo'lsa, Chinobod gilam bozori, Mega Makon gilam tarmoqlari xizmatinglarda, pastda raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.